eritmalar yigirma yetti yigirma sakkizinchi tesla olti yuz millilitr kumush nitrat demak konsentratsiyasi nol butun nol besh va to'rt yuz millilitr natriy xlorid konsentratsiyasi nol bir eritmalari aralashtirildi eritmadan cho'kma ajratib olingach barcha ionlar konsentratsiyasini mol taqsim litrda hisoblang demak birinchi reaksiya yozamiz kumush nitrat va natriy xlorid o'rtasida boradigan reaksiya bunda demak natriy nitrat hosil bo'ladi va kumush xlorid cho'kmaga tushadi kumush xlorid cho'kma modda endi konsentratsiyalari berilgan 0.05 mol nol litr demak kumush nitrat nol litr 0.05 mol. demak bu yerdan chiqadi 0.03 mol kumush nitrat demak natriy xloridni ham xuddi shunday hisoblaymiz 0.4. demak mol 0.4 to'rt litr natriy xlorid va 0.1 mol taqsim litr konsentratsiya bu yerdan chiqadi 0.04 mol 0.04 mol natriy xloridga 0.03 mol kumush nitrat ta'sirlashgan o'zaro bir noliga bir mol ta'sirlashyapti reaksiya bo'yicha va bu moddalardan ham bir mol hosil bo'ladi endi agar birga bir nisbati ta'sirlashsa nol butun nol uchga nol butun nol uch ta'sirlashadi qolgan nol butun nol bir ortib qoladi buni chunki boshqa kumush nidrat yo'q bu bilan reaksiyaga kirishadigan nol butun nol bir ortib qoladi bundan hosil bo'ladi nol butun nol uch va bundan hosil bo'ladi nol butun nol uch birga bir nisbat chunki nol butun nol uch cho'kma tushdi bu modda endi eritmada yo'q sistemadan chiqib ketadi cho'kma chunki eritmada nima qoldi natriy nitrat qoldi bular reaksiyaga kirishib ketdi endi yo'q va ortib qolgan bitta natriy xlor bor natriy nitrat bor nol butun nol uch va natriy xlor natri natri bor ortib qolgan nol butun nol bir endi hisoblaydigan bo'lsak natriy nol butun nol bir nol butun nol uch nol butun nol to'rt natriy bor umumiy mana bu natriylar natriylar 0,04. butun nol to'rt nitrat nitrat nol butun nol uch demak nitrat nol butun nol uch xlor bo'lsa nol butun nol bir nol butun nol bir endi natriy mana bu yerda uch nol butun nol to'rt bo'lishi kerak ya'ni uch s bo'lishi kerak mana bu yerda ketyapti uch s endi nitrat nol butun kerak ya'ni B2 b 2 bo'lishi kerak 2 b 2 b hammasi 2 b ekan va xlor 0.01 4 d bo'lishi kerak ekan 4 d 2 b demak 3c mana bu javobni olsak bo'ladi chunki kumush yo'q kumush yo'q umuman bular xato va bu yerda 4 b degani uchun xato bo'ladi a variant o'sha uchun b variantni olganimiz to'g'ri bo'ladi